Hammaga salom, aziz obunachilar. Bugun men Hacker Hero 377. Bugun biz yana shu videoning ikkinchi qismini olamiz. Javlon O'zbek Pro, salomlashib ol. Yo, hammaga salom, obunachilar. Bugun men sizlar bilan Javlon O'zbek Pro. Bugun bizda esa nima, житель haydab yuborishdi birinchi qismda, bilasizlar уже. Hozir biz boshqa qishloqqa ketamiz, ko'ryapsizlar, u uzoqda. Qani? Mayli, do'stlar, Biz hammaga qayda salom. Mayli, gapirib Mayli, ol. do'stlar, hammaga salom. Sizlar bilan men Sirkvoyeva. Bugungi videoda bizni житель lar haydab borishadi. Birinchi qismni ko'rmagan bo'lsalaring, ko'ringlar. Ikkinchi qismni hozir yechyapmiz. Mayli, do'stlar, ketdi. Ketdi. Xo'p, 3 2 3 2 1. Do'stlar, ketdi. Ketdik. Mana u qishloqqa boraylik. Manga Narsalarni olaylik bular. Menda hamma narsalarni olib bo'lganman. Mana qishloqqa ketamiz. Yangi qishloq bor ekan. O'sha yerga boraylikchi Narigi birinchi. qishloqqa bizga qabul bu ham kerak emas, boshqa qishloqda. Erta biz haqida hech kim bilmasa kerak. Aqa boramiz. И aytgancha, qo'shni qishloqqa kimdir o't ketyapti, житель. Mana shunaqa qilmaydi. И meteorit qulayaptimi? Asta sekin qaranglar. Bitta sindirib ko'ramiz, bo'ldi. Do'stlar. Ey, Javlon, qanisan? Kerakli narsalar olyapman. Ey, biz ketib bo'ldik qishloqdami? Ha, man bilaman. Men o'zimizni joyga boraman. Ey, yo'q. Atdan. Ha, ular bizni tashlab yuborgan o'sha. Ha, ko'rib qolsa endi ham yomon bo'ladi. Uncha bu yerda житель lar ko'p ekan. Qarash, ko'p. Mana. Yetolmasang ham qarasang, житель lar вообще ko'p. A. Uyga sig'adimi? Bu yerdan qishloq ko'p ekan, bitta uyda tanlab olinglar. Ey, shu, ey, Keyin kelaman. Tanlaylikmi? Oyog'i kichkina. Ana kompot o'yin tanlaylik. Mana. Ko'p. Firdavs, Ha. menga bitta ovqat berordi, stekdan. Yemasa. Javlon Islom qani? Ey, kimga steyk kerak? Manda ikkita. Menga berib yubor, Manda Javlon. 64 ta steyk, 64. Ke, Islom, qanisan? Manda 64 Bla ta steyk. bla bla, ayamga aytib beraman, bla. Ha, ungacha kompot o'yin tan, a yo'q, mana shu bo'lsin. Yoki kompot uyida. Javlon, ismimni ko'ryapsanmi? Ey, narsalar ko'p ekan kompot uyida. Temir bor ekan, oltin bor ekan. Oltin ham bormi? Oltin Ey, bor. sindirib tashladim. Ey, sandiqda olib olaylik. Mana, bo'ldi, man oldim. Ha. Qaysi temirli? Qo'shdikmi? E, uyimizni tashlab yubordik biz. Men Javlon, ey yo'q. Uyimizga qaytamiz. Javlon serk berib yubordi, stekdan bo'lmasa. Hozir ikkitami, uchtami solib qo'yaman. Mana shu yerga qo'yib qo'yaman. Men senga beshta. Am ber stek ber. Beshtaga qo'yib berdim. Ey, qani pechka? Ey, Firdavs, beshta bermading-ku. Beshta qo'yib qo'ydim sandiqqa. Ey, kimga steyk kerak? Man, Islom. Sandiqqa qo'yib qo'ydim beshta. Man, Islom. Berib bo'ldim unga, ey Javlon. Ey, qornim ko'p och ekan. Ikkita kerak, mana 59 ta steyk. Manda bilmaysizlar. Ikkita steyk. Ey, men bo'lmasa eski devorga borib narsalarni Ey, solib yo'q, kelaman. to'xta. Yo'q, borma, ular bizni tashlashgan. Ular bizni tashlashgan, borma aqa. Ey, men xavfsizman, qo'yaveringlar. Ey, battarroq qilasan. Ha. Bilishmasan nima qilsanlar? Necha pul bersanlar? Ey, Islom, aqa borma. Atta, mani sirli narsalarim bor. Ey, yo'q. Aqa borma, to'xta, seni ko'rib qolishadi. Seni ko'rib qolishadi. Ha, bo'ldi. Ketdik. Ketdik. Uzr, obunachilar, shoshilib ketibman. Mani topib olishiga sal qoldi. Yangi narsalar o'rnatib tashlabdi, qoyil. Ha, o'shada. Kameralar, pameralar. Shu so'rab ko'raylik житель lardan. Ha. Nima edi? Ey, xomga tushgan qalin. Ey, men nima, aka. Sizlar ko'chib kelganlar yaxshi bo'ldi. Zombi o'zi kelyapti, narigi qishloqqa zombilar keladi, o'shaning uchun yordam beringlar, iltimos. Hop, bo'pti, yordam beramiz. Narigi qishloqqa zombilar kelyaptimi? O, yaxshi bo'p. Kelyapti bu qishloqqa. Bo'ldi, o'ldirishga. Narigisiga ham. Iltimos, yordam berasizlar, a? Ha, yordam beramiz. Mayli. Qaysi qishloq? Uni yonidagi Qo'shni qishlog'ini. Ha. Ho'p, rahmat. Man sizlarga yordam berganim uchun. Bo'ldi, житель. Man potato terib olay. Yordam berishga harakat qilamiz. Aniq qishloqqa endi yordam bermasak, sizlarga yordam berib turamiz. Житель mana shunaqa degan ekan. Man unga tepadan qarab turib, qorovul Zombilar kechqurun keladimi yo hozir keladimi? So'ra ko'ray hozir. Emer. Manimcha kechqurun kelar. Mana Emer, qachon kelishadi ular? Ha, ana kech paytda kelishadi ular. Ha, tushunarli. Житель, mer. Житель ingga aytib qo'y, mani uravermasin, tushundingmi? Uraman, bilasanmi? Bu yerda nechta mer bor o'zi? 10 mingtadan ortiq-ku. Bizda nima, bu yerda ishlaydiganlar ham bor. Sen haqiqiymisan sen? Urma ularni. Ay. Ular ham bizni o'tgan safargidaqa chiqarib. Nima qilyapsan? O'ldirma. O'zingni o'ldiryapsan bilsang. Kaktuslarni olib tashla. Qo'yma, hozir yana o'lasan. Sizlarni boshqa qishloqqa haydab yuborishdimi? Ha, haydab yuborishadi. Ha. Shunaqadir житель lar. Biz ijtimo qildik, qarasak haydab yuborishdi. Keyin bitta do'stimiz o'ldirib qo'ydi bittasini. Keyin undan ham battarroq bo'ldi. O'ldirib qo'ydimi? Ha, o'ldirib qo'ydi. O'sha hamma. O'shada hacker yer 777. Tushunarli. Ya, Herobrine kelish vaqti keldi. Hamma uxlasin. Uxlasak. Kimga oltin olma kerak? Manga. Manga. Birinchi, xo'p, yarimtalang Manga suyefa qilinglar. Man birinchi aytdim-ku, manga. Men birinchi aytdim. Man birinchi aytdim. Ha, avval Mayli. manga. Hech kim ushlab olgan o'shaniki. Ha, manga otmading ha. Hozir otaman. Oldinglar. Men oldim. Firdavs, manga 5 ta ber, hech bo'lmasa. Hop, 16 ta beraman. Ishi menda ikkita стак. Ikkita стак mi? Yo'q, sandiqda ekan. Ma senga. Bittasi maniki ama. Yo'q. 64 ta. Qorong'u tushishni boshladi. 55 ta qani? Ha, hozir yana Sandiqdami? Ha. Sandiqda 8 ta qo'yib qo'ydim sen uchun. Bo'l, qara, ke. Eshik quraylik, hozir kichkina zombi bizni uyimizga kirib o'ldirib ketmasin. Yomg'ir yog'yapti. Zombilar keladigan mahal bo'lyapti. Ha, rostdan. Eshikni ham qo'yib qo'ying. Nima qilamiz? Tez-tez borishimiz kerak. Manimcha zombi апокалипс. Ha, qorovullar biznikida bo'lmaydi ekan, boshqa Qishloqda bo'lar ekan. Boshqa qishloqda bo'lamiz. Ketdik. Ketdik, hozir boshlanib bo'ladi. Ko'ramiz. Xo'p. Qattiq dedilar. Yana adashib qolmasam bo'ldi. Ketdik tez-tez. Qani, jonim? Ana jonim ketyapti. Firdavs, top Tayyorlaninglar. Mana men ketdik. Zombi апокалипс bo'layotgan. Hammalar aytyapti hozir. Rostdan ham uyimizga borib, ani qishlog'imizga borib olsak, keyin bizdan kechirim so'rashi. Ha, keyin bizdan iloyim, iltimos kechiringlar, bizni qaytinglar deyishadi. Ana Ana uyimiz qishloqqa qaytib ko'raylik, yerda ko'proq ekan. qaytdi. Nima, yaxshi etga zombilar ko'p tashlamaydi ekanda, o'zimiznikiga qaytaveramiz ana joyga. Ha, qaytdi. Ikkinchisi boradiku, ammo yerdan уже qolmaymiz. Tez-tez boraylik. Ketdik, bo'lishi tez-tez. Hozir rostdan o'ldirib bo'lgan bo'lsachi hammasini. Nechtadir bittani Qolyapman. Mana. Mana shu, давай. Hamma o'z qilichini oldimi? Ha, bo'lganman. Jalol sendan o'tib ketdim. Hatcha sen mendan bir eding. Nima, tezda yugura olmayapman. Ochmasin. Mana, ana zombilarni. Zombilar ko'ryapti, hammalar уже tomga Man tarafga ham bo'lyapti. Voy, блядь! Voy! O'ldirdim bittasini. Kelish ablah zombilar. Qornim och. Garangda. Kichkina zombi o'lmasam bo'ldi. Yo'q, yordam beramiz sizlarga. Kichkina zombi o'l. Voy, kichkina zombi. Yila tezda. Iyice Janga! zombilar. Bittasi. Ha, bo'ldi. Baqa kelish, ablah zombilar bizga tashlagansanlar. Uramiz. Ay, блядь. bu yoqqa chiqib qoldim. Unga tushdi, o'ldiringlar unga. Itarib yuborishmaysizlar zombilar. Do'stlar, menga qalqon tashlayapti. Tezdan tezdan. Ey do'stlar, yordam beringlar. Keling. Ha, zombilar вообще ko'p tushib ketdi. Voy, da tovuqqa kelyapti menga. Bitta. Birdan sen men bilan hazillashyapsan-u. Bo'ldi. Yo'q, ana. To'g'ri ekan. Bitta suvda ham ko'p ekan. Meni o'ldirishyapti. Qo'lda qo'l, hech narsa bo'lmaydi. Keling yordamga. Это жительный zombilar bor ekan. Qilichimiz nimasi olib qoldi? Ular zombi bo'lishgan. Kichkina zombi o'tish o'zingizni kelishi mumkin. Вообще kuchli. O'zida bronya kuchli. Voy, da yordamchi kuch jo'natishasanlar. Yo'q, Javlon faqatga zombilarni to'plagan. Ketdi bo'ldi. Jangga, jahon urushi. Jahon urushi nasib tayyorlab ketdim. SSSR qilaman qo'shinlarni. Nima ambulatoriya admin bo'lishasan? Bitta zombi qoldimi? Men zombi emasman. Ha, men zombi ekanman. Zombilarni o'ldiramiz desak. O'ldirib yubordik. Житель lar tushuringlar. Bo'ldi, o'ldirdik. Ha, o'ldirdik shekilli hammasini. Voy. Bitta tirik qolibdi ekan. Iltimos yordam beringlar. O'ldi. Bo'ldi, uzr sizlarni iltimos qilmang. Ha, bo'ldi. Xo'p, rahmat. Tamom, bunaqa qilmanglar boshqa safar. Yarim tana o'libdi. Ha, uzr, biz aybini, xo'p. Voy, qilichim ham juda zo'rg'a chidadi. Bu yerda yashamaymizda. Boshqa joydan. Ay, do'stlar, buzishga yordam berib yuboringlar. Xo'p, bu yerga ko'chib kelamiz. Bu yoqqa buzishga yordam beringlar. Ha, sana Kel, ha. Endi biz bu yerga ko'chib kelamiz, житель lar. Chiqinglar. Xo'p, sizlardan kechirim so'raymiz. Bu yerimiz ham bo'ldi. Chush, житель. Yarim qo'shin vafot etdi. Ana nima edi? Деревня ga. Xayrlashib olamiz endi. Endi bu yerda xayrlashib olamiz. Mayli, xayrlashib olaylik. Kelinglar. 3 ketdi. Hammaga xayr, aziz obunachilar. Bugun men Hacker Error 277 edi. Shu video sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Obuna va like bo'lib qo'yinglar. Mayli do'stlar, hammaga xayr. Sizlar bilan nasib qiladi va Javlon O'zbek Pro va Hacker Error 777 77 edi. Mayli do'stlar. Bugun men sizlar bilan Javlon O'zbek Pro edim va Serkvey Hacker Error 777 shu Serkvey Pro'sda mana sizlarga yoqqan bo'lsa video like va obuna bo'lishni esingizdan chiqarmanglar. Ha, do'stlar, Bu oxirgi qismi. Jang Tugatdik bu jangni. Jangimiz yoqqan bo'lsa obuna va like Bo'ldi do'stlar, qo'yamiz. hammaga xayr. Obuna va like Xayr. bo'lish eslang.